Bloger Avaz. Bu inson ayollarga to'ymaydimi deyman, oxirgi mahal buni nechta ayoli bor, nechtasini boshini aylantirgan, o'sha hisob-kitobdan adashib ham ketdim. Короче, yozib o'tirmayman, bitta ovoz qo'yib beraman, eshitinglar. Oxirida ikki og'iz o'zim xulosama gapirib o'taman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Shu Koreya yangiliklarini yurgizadigan bloger Avazga 6 yil oldin men murojaat bilan chiqqanmanda, men oshxona ochmoqchiman, Koreyani mana shu shahrida oshxona ochmoqchiman. Shunga oshpaz kerak, reklamaga qo'yib bering deganmanda, nomeringizni qoldiring. Reklama payti kelganda sizga aytaman degan. Keyin ertasi kuni telefon qilib, oshxona o'zingiz nomingizdami degan. Ha desam, o'sha meni surishtirgan, o'sha qaysi shahardaligimni bilib, keyin uylanmoqchi bo'lganini aytgan. Men sizga turmushga chiqish niyatim yo'q deganimdan keyin 2-3 kundan keyin yana bezovta qilishni boshlaganda Telegram, WhatsApplardan video vizitdan chiqqan. Keyin nimaga menga video vizitdan chiqyapsiz? Video vizitdan chiqmang desam, yechingan holatingni ko'rmoqchiman deb behayo so'zlar bilan anaqa qilganda, behayo gaplar aytgan, yozgan. O'shanga mayli uylanmoqchi bo'lganini tushunsa bo'ladi, lekin bunaqa behayo gaplarini ko'tara olmaganman-da va yana bezovta qilsa militsiyaga topshirishimni aytganman. Shundan keyin tinch qo'ygan. Bu gapni sizga aytishimdan maqsad ko'rdim. Ba'zi bir ayol qizlar bilan o'sha yozishib bezovta qilganini mavzusini olib chiqqan ekansiz. Bu haqiqat. Siz to'g'ri yo'ldasiz. Bu masalan tuhmat qilmayapsiz, haqiqatni olib chiqyapsiz. Bu narsa meni ham boshimdan o'tgani uchun sizga o'sha yozayotgan joy, голосовой tashlayotgan joyim. Eshitgan bo'lsanglar, reklama bo'yicha chiqqan, oradan 1 kun 2 kun o'tgandan keyin 18+ temasida gapirishni boshlagan. Undan oldin bir ayol ham ish topib ber deb turib aloqaga chiqqan, unga ham xuddi shu muomala bo'lgan edi. Yana bittasi problemamni hal qilib ber deb chiqqan, unga ham xuddi shu muomala bo'lgan edi. Endi qizlarga qiziqishini to'g'ri tushunamanmi? Lekin tanimagan qiziga bunaqa 18+ temada gapirishi bu sog'lom odamning ishi emasda. Mana shu videoda ko'rib turgan 99% insonlar blogerda lishniy hayotiga qiziqmaydi. Buni sizlarga ko'rsatib, tushuntirib bermoqchi bo'lgan narsam shuki, biz ko'rgan narsa har doim ham biz o'ylagandek, biz ko'rgandek bo'lib chiqa olmaydi. Ehson qilyapti ekan, diniy so'zlarni gapiryapti, do'ppi kiyyapti degani bu u inson ideal degani emasda. Bu shunchaki niqob bo'lishi ham mumkin. Niqobni ichida qanaqa vahshiy inson yashayotganini biz bilmasligimiz ham mumkin. Nimaga bu gapni aytyapman? Sababi ba'zi bir ayollar, tavba qildim, astag'firullah, bu blogerdan shunaqa farishta inson yasab olishgan. Ba'zi bir insonlar payg'ambarlarimizga tenglashtirib tashlayapti-da, ochiq gap. Ko'zinglarni ochinglar. Bu ham oddiy inson, bizga o'xshab gunoh ish qiladi, xato ish qiladi. Ya'ni ehson qilib yuribdi, boshiga do'ppi qo'ndirib oldi degani bu farishta ideal inson degani emas. Ko'zinglarni ochinglar.